Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling, hamisha ham vaqt bo'ling deb qolaman. Hozir orqamdagi mashinani ko'rmoqdasizlar. JM O'zbekiston kompaniyasi orqali ishlab chiqarilgan o'zimizning Cobalt avtomobili. Mana shu mashina. Bu mashinani hozir bobo terminatorni yoqib olganlar bobomiz. Ha, bobo terminatorni yoqib olgan. Xullas Beyim moşunu böyle. Trend geç paramız mı? Trend geç paramız mı? Bugün trend. İşe ne veriyle aşına cırla? Bu peçet gelene takla bu hazır moşunu tıstı şeyime de bir tuttular. Kip geçerler, ışını ala, pilot alanlar, hıcı ola. Ya. Kıyoş da, burası da. Ha. Kıyoş. Şuna gelme, paltok iyi bir durpam. Atak, bir rendi koyarız. Bakalımız. Video rolik yoksa. Like was pressed faqat. Yo, challenge davom etadi. Ha, bu challenge bo'ladi. Конечно. Challenge bo'ladi. Bratni laboy qancha deysiz? Laboy 300 ming. Normal challenge. Normal challenge. Ну, agar dalish maydalaydigan bo'lsa, qimmatga tushib ketishadi. Ho. Hozircha deysizlar, faqat bittadan laboy sindirib turasizlar. Yana mashin weight yo'qorbaylar polni. Gazdan bo'lsamiz o'zlar video rolikni oxirigacha ko'ramiz. Qayta boshiga. To'g'risi Rahmon kelyapti bunga. O'z qancha turadi bu? 1000. Endi to'g'risini aytsam sizlarga, hozir birdan ustaxonaga keldik. Endi bu holatda ko'chaga maydalab ustaxonaga olib kelib bo'lmaydi. Shuning uchun ustaxonaga birdan almashtirib berishadi. O'zlari ko'rib turibsizlar, shu mashin normal, ko'pga. Stop. Şaşırdı. Mal koyul gitti. Kırıcı. Boşladık mı? Gittik. Normal chiqib bo'sh teksa xullas buni g'ijim qiladi-yu, boshni bilmam, bosh ham g'ijim bo'lsa kerak. Xudo ko'rsatmasin. Aka, men nima qilaman? Polni maydalab tashlaymi yo'qmi? Polni maydalab tashlaymi ichkariga? Farqi yo'q, ko'rasizlarmi? Uje yomon ko'rib qolishyapti JM'da. Narxini tushirasanmi yo'qmi? Shu narxingda. Odamlar seni olaman deb ayoqsiz, qo'lsiz qaytib kelyapti. O'lib qaytib kelyapti. 5-chi, 10-chi etajlardan tushib ketyapti. Qo'r bo'lyapti, urushlarni qo'lida. Kim? Qanday tushuntirish kerak? Bu endi anaqa. Nima edi? O'sha bolalari yetim qoladigan onalarga shularni shularda nima deydi? Shularda nomidan otasi qolib ketadiganlarning nomidan. Stop. Xafa bo'lmanglar mana. Stop. Stop.